БК кондиционер электроника видео 1988-1992 yilgacha Rossiyada ishlab chiqarilgan eski kompyuterlar, eski приборlar, vibrator, elektromotor, reduktor, katta hajmdagi muzlatkich radiatorlarni, eski kislorod balonlarini va flegalarni sotib olamiz. Telefon 97 kodi bilan 510-0606. Viz Great Ideas mas'uliyati cheklangan jamiyati fuqarolarni xalqaro shartnomalar asosida dunyoning 40dan ortiq, jumladan Amerika Qo'shma Shtatlari, Norvegiya, Kanada, Yevropa ittifoqidagi bir qator davlatlar, ya'ni Birlashgan Arab Amirliklari, Turkiya, Yaponiya va Janubiy Koreya respublikalariga ishga taklif qiladi. Mehnat shartnomasi 1 yildan 5 yilgacha. Shartnoma uchun oldindan to'lovlar yo'q. Ishga boruvchi fuqarolar uchun til o'rganish kurslari bepul. Manzil: Urgent savdo uyining 2 qavati. Telefonlar 95 kodi bilan 602-33-44, 93 kodi bilan 866-99-99. Urganch tumanida 1, 2 va 3 xonali kvartira sotiladi. Mo'ljal Urganch buyum bozori. Telefonlar 99 kodi bilan 529-08-88, 97 kodi bilan 940-77-77. American House xususiy korxonasi Xitoy, Latviya, Koreya, Germaniya davlatlarida ishlashga va tahsil olishga, shuningdek ingliz tilini o'rganish istagidagilarni speaking kurslariga taklif etadi. O'quv kurslari narxi oyiga 100 ming so'm. Mo'ljal Faiz mehmonxonasi. Telefonlar 99 kodi bilan 013-16-16, 99 kodi bilan 961-98-01. Xonqa tumani Paxtakor mahallasida qurilishi tugallanmagan 600 metr kvadrat hovli joy zudlik bilan sotiladi. Telefonlar 97 kodi bilan 458-33-39, 90 kodi bilan 557-40-47. Viz Great Ideas mas'uliyati cheklangan jamiyati abituriyentlarni Rossiya Federatsiyasi, Qozog'iston va Janubiy Koreya davlatlaridagi universitetlarda bakalavr hamda magistratura bosqichlariga o'qishga taklif qiladi. Qulay tomoni onlayn, ya'ni masofaviy o'qish imkoniyati ham mavjud. Barcha chiqimlar uchun to'lovlar 4 million so'mdan boshlanadi. Manzil: Urganch savdo uyining 2 qavati. Telefonlar 95 kodi bilan 602-33-44, 93 kodi bilan 866-99-99. Urganch shahrida muyulishda joylashgan 800 metr kvadrat joy o'rni to'laligicha yoki 400 metr kvadratdan zudlik bilan sotiladi. Mo'ljal Uzgaz Oil orqa tomoni. Telefon 90 kodi bilan 579-07-04. Urganch shahrida 1100 metr kvadrat bo'lgan futbol o'ynash maydonchasi jihozi sotiladi. Telefon 97 kodi bilan 363-55-33. Urganch shahrida 4-chi qavatda joylashgan 4 xonali 138 metr kvadrat kvartira barcha jihozlari bilan sotiladi. Mo'ljal Baxt qushi to'yxonasi. Telefon 90 kodi bilan 788-79-85. Xiva shahri Kosmobod shaharchasida 200 va 400 metr kvadrat hovli joylar sotiladi. Telefonlar 97 kodi bilan 457-13-17, 97 kodi bilan 299-43-48. Urganch shahrida 2 qavatli 160 metr kvadrat barcha qulayliklarga ega hovli joy zudlik bilan sotiladi. Mo'ljal Sanjar to'yxonasi. Telefon 97 kodi bilan 511-25-33. Urganch dehqon bozorida Baxtiyorov Ruslan Qahramon o'g'liga tegishli fuqarolik pasporti va harbiy guvohnomasi tushirib qoldirilgan. Topganlar mukofotlanadi. Telefon 99 kodi bilan 993-80-58. Urganch shahrida 3-chi qavatda joylashgan bir xonali kvartira kelishilgan narxda sotiladi. Mo'ljal Rayxon bozori. Telefonlar 90 kodi bilan 438-45-54, 99 kodi bilan 740-50-19.
Urganch shahar markazida 3-qavatda joylashgan barcha qulayliklarga ega 96 metr kvadrat kvartira sotiladi. Mo'ljal temir yo'l vokzali. Telefon 97 kodi bilan 459-72-13. 90J-230MA davlat raqami tushirib qoldirilgan topganlar mukofotlanadi. Telefonlar 93 kodi bilan 531-13-78, 91 kodi bilan 422-35-04. To'rtko'l tumanida istiqomat qiluvchi Jabarov Yuldashbay Abdullayevichga tegishli haydovchilik guvohnomasi va tex pasport yo'qolgan. Topganlar mukofotlanadi. Telefonlar 93 kodi bilan 707-43-14, 61 kodi bilan 532-43-14. Xiva shahri Qosmobod shaharchasida 600 metr kvadrat qurilishi tugallanmagan hovli joy sotiladi. Telefonlar 99 kodi bilan 036-44-35, 99 kodi bilan 501-69-16. To'rtko'l tumanida istiqomat qiluvchi Jabarov Xushnudbek Yuldashbayevichga tegishli haydovchilik guvohnomasi yo'qolgan. Topganlar mukofotlanadi. Telefonlar 93 kodi bilan 707-43-14, 61 kodi bilan 532-43-14, 94 kodi bilan 624-31-39. Toshkent viloyati Zangiota tumanida barcha qulayliklarga ega Yevropacha ta'mirlangan 600 metr kvadrat hovli joy zudlik bilan sotiladi. Telefonlar 99 kodi bilan 844-67-25, 99 kodi bilan 899-38-99. Urganch shahrida yangi ish faoliyatini boshlagan Intizor nomli maktabgacha ta'lim tashkiloti 3 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan bolalarni qabul qilishni boshladi. Mo'ljal Tuyamoyin Urganch. Telefonlar 91 kodi bilan 428-52-37, 90 kodi bilan 558-00-44. Dushiyev Jaloman Yuldashevichga tegishli haydovchilik guvohnomasi yo'qolgan. Telefon 97 kodi bilan 359-44-64.